Assalomu alaykum aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun akamiz Iqboljon hamda bugun opamiz Dilnoza opalarning nikoh kechasida o'tirar ekanmiz. Bu ikki yoshga uzoq umr baxt saodat tilayman. Iqbol aka, har doim baxtliman, hamisha kulib yuringlar. Bitta she'rimiz bordi. O'sha bog'da xotiralar qolib ketdi. Shoirligim poytaxt tomon olib ketdi. Yuragimda yordan dog'lar qolib ketdi. Andijonda ko'nglim manam qolib ketdi. Dil siyohlar qog'ozlarga to'lib ketdi. Yor bevafo vafolidi suyib ketdi. Yarim ko'nglim dunyolardan qolib ketdi. Yori jondi boy to'g'li olib ketdi. Ketdi qarang yorim karvon ketdi. Qizlar yor alvon aytib ketdi. O'rganinglar ko'rganinglar orsi ekan, chorsi ekan, ulli ekan, gulli ekan, aynonamiz, qaynonamiz, kuyov bolami, ellamni, bellamni mahkam qisib yursin deb, mahkam tursin deb, quda tomondan orsilarni, chorsilarni berib yuboribdi. Iqbol aka qalaysiz, qaysi qizni tanlaysiz? Qizlarni qo'yib turingiz, albatta kelmayanni tanlaysiz. Esingizdan boshida qizlarga gap otardingiz, meni bilmaydida deb bekitimni os chekardingiz. Keyin xatlar yozardingiz, ko'chamizga kelardingiz. Bir safar chiqmay qo'ysa, uyigacha kirardingiz. Menga hamchi qarang, ertalabdan kutolmay qarang, yotish boshqacha. Yerga qarab yotadi, turing desam turmaydi, turgazmasam bo'lmaydi. Payshanba ham haftada 2 marta kelmaydi. Quyosh botdi, tong otdi, oradan yillar o'tdi, qizni ham bo'yi yetdi. Bu orada ovchilar keldi unga sovchi. Qizni ham bo'yi yetdi. Shu yaqin zamonda, shu Andijon tomonda bir go'zal qiz yashardi, meni ham bilishardi. Uni har bir so'zlari kulib turar ko'zlari. U soldagi yar qiz edi, rostdan ham go'zal edi. Yuzlari qirmizmi misli, ismi ham nafis asli. Meni ham o'tkir tilim poylardim uni yo'lin. Uch ko'chada turardim, qaytishini bilardim. Shamol ham salaylardi, u men tomon kelardi. Yo'lini to'sib asta gap boshladim bir pasta. Rosti, sizni sevaman. Yigitingiz yo'q bilaman. Sevaman jondan ortiq, bor butun sizga tortiq. O'sha go'zal ko'z bilan, shiringina so'z bilan, hozir vaqtim yo'q edi. Ertaga keling dedi. Sevganim uyga ketdi, qalbim suyunib ketdi. Qani endi tong otsa, u ham sevishini aytsa. Qiz sevgisi dilida, bo'lmasa ratilida. Sevgisi dilda yotar, qachondir oshkor etar. Faqat men sevardi, buni hamma bilardi. Oradan o'tib yillar, orzuman baxtli kunlar, ammo hech ham o'pmadim, undan zo'rim topmadim. Bir qancha yillar o'tdi, uni ham bo'yi yetdi. Bu orada ovchilar keldi unga sovchilar. Odamlarni tilida shu kunlarni birida unga to'y qilayotganmish. Kuyov paxta berganmish. Sevganimni chaqirdim, bor ovozda baqirdim. Ko'cha gumburlab ketdi, ovozim ko'kka yetdi. U ham qo'rqib ketdimi, chopib yugurib chiqdi. O'zimni ko'rgandan so'ng darrov kiyinib chiqdi. Sekin men ham boshladim, asta qo'lim ushladim. Jonim, sizni ko'rgani, ahvolingizni bilgani eshitib yonib keldim. Sovchilar ketdi, bildim. O'zi nima bo'lyapti? Onangiz nima deyapti? Nahot unga berishsa, meni tirik so'yishsa. Qiz ahvolimni bilardi, ne deyishni bilmardi. Sekin egib yerga bosh, ko'zga oldi jilqqa yosh. Vujudida harorat, so'z aytdi ming hijolat. U menga bir gap aytdi, muzlab qoldim shu payt. Asta kelib bag'rimga boshin qo'ydi, yelkamga. Bu oxirgi uchrashuv, shu bugun vidolashuv. Hatto sevishini aytdi, so'ngra uyga qaytdi. Yurak bag'rim ezildi, yolg'iz menga sezildi. Sevganimsiz bu onam bo'lar menga dard alam. Men bir o'zim kim edim, unga bir ermak edim. Baxtiqaro ojiza qilolmadim mo'jiza. Saqlash uchun borimni, nomus ila orimni tangriga faryod dedim, taqdirimdan dod dedim. Ularnikiga bugun keladi savat tugun. Sovchilar rasmin qilib atayin shuni bilib, qo'yni ham olib kelishdi, to'y belgilab ketishdi. Erta turib indinga kelishadi kelinga. Ona yaxshi o'y qilib, shiringina to'y qilib, o'shanga uzatdilar, yor-yorga kuzatdilar. Mana to'y ham boshlandi, meni ko'nglim g'ashlandi. To'yxonasi bezalgan, meni bag'rim ezilgan. Zalatkorlar kuylaydi, yor-yor qo'shiq yangraydi. Qari chollar kelishib, o'zicha baxtlashib, to'yni ham tugatishdi. Asta uyga qaytishdi. Tillo ayvon oldida, kuyov bola yonida kelinchak kirib ketdi. Bag'rimni tilib ketdi. Shu kecha bag'rim tilib, ertaga tong otadi. Sevgan qizim bu kecha o'sha bilan yotadi. Rahmat, qarsash olinglar. Rahmat.
Xo'p, lensiga chap beringlar, marhamat.